Bugun unsiz, shakarsiz, oqsil va kletchatkaga boy bo'lgan PP tort qilamiz. Bu tortni qancha yesangiz ham umuman semirmaysiz. Tayyorlanishi oson, juda foydali va mazali. Tuxumni oqini sarig'idan ajratib, oqiga bir chimdim limon kislotasini solib miksirlaymiz. Tuxum sarig'iga yumshoq tvorog va shirin ta'm beruvchi stevia solamiz. Venchikda aralashtirib, so'ng tuxumni oqini qo'shib, lopatka yordamida sekin-astalik bilan bir xil massa bo'lguncha aralashtiramiz. Pergament qog'ozi solingan listga solib tekislab, 180 darajada qizdirilgan gaz pechida 20 daqiqada pishirib olamiz. Ungacha esa yumshoq tvorog bilan steviani aralashtirib krem tayyorlaymiz. Pishgan korjni tortga bo'lib, tortimizni yasaymiz. Uchala qavatiga tvorogli krem va meva solamiz. 4-qavatiga krem surtib, ustidan qirg'ichdan qora shokoladni chiqarib, ta'bga ko'ra bezatamiz. Menda banan va malina borligi uchun shu mevalarni ishlatdim. Siz esa xohlagan mevangizni solishingiz mumkin. Masalliqlar bir-biriga singib qarindosh urug' bo'lib ketishi uchun 1 soatga muzlatgichga qo'yamiz. Bu tortni yumshoq kesilishidan uning tarkibi qay darajada mayin ekanligini his qilish qiyin emas. Qoshiqda olinishini qarang, o'zingiz ham tatib ko'ring. Yerliklarga ham ulashib qo'ying. Hurmat bilan, Qunduzxon Abdullayeva.